Assalomu alaykum. Bugun Premium Hajini lamiz LG Side by Side Instagram haqida to'liqroq ma'lumot berib o'tamiz. O'zi side by side jumlasi bu nima? Bu katta sovutgich va katta muzlatgich. Aynan ushbu Premium Hajini lamizda Instagram funksiyasi bor. 2 marta taqillatib, ichida nima borligini ko'ra olasiz. Sovutgich inverter liner kompressor bilan jihozlangan bo'lib, u ish faoliyatini yaxshilaydi va shovqin darajasini 25% ga kamaytiradi. Ushbu kompressor sovutgichning ishlash muddatini oshirishga yordam beradi. LG kompaniyasi ushbu kompressorga 10 yil kafolat beradi va energiya sarfini kamaytiradi. Va endi biz sizga sovutgichning ichki funksiyalari haqida gapirib beramiz. Core Cooling Plus texnologiyasi oldi tomonidan havo chiqish evaziga bir maromda va tez sovutadi. Hajm Fresh Plus texnologiyasi bakteriyalarni kamaytiradi va yoqimsiz hidlarni yo'q qiladi. Ushbu LG hajmimizni LG SyncQ aqlli uy ilovasiga ulab, uni masofadan boshqarsangiz bo'ladi. LG sovutgichlari zamonaviy oshxona uchun eng to'g'ri tanlov.